Nimaga dovdiraysan? Daga ol, daga ol. Daga ol deyapman, mana uni daga ol deyapman. Hop, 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 dada, bo'ldi. Ey, qara, moshina kelyapti to'g'rida. Ey, qo'ling qaltiramasin, to'g'rimi? Ey, to'xtat chekkaga. Tush mashinadan. Qaytib mashinani so'ramayman, tushundingmi? Xo'p, dada. Turishing yoqmaydi menga. Bilmayman nimagadir. Asabimni buzadi turishing. Qilayotgan ishingni qara, ovsar, shunaqa tortadimi? Vijdonda bormi ishqilash? Asabni buzadigan bola bo'lding-da. Bo'ldi, bo'ldi, dada, men ko'nglingizdagidek qilib qo'yaman. Asabiylashmang, bo'ldi, kasal bo'lib qolasiz. Shuni, namuncha dadang seni buncha so'kaveradi. Bir ikki normal gap qaytarib qo'y. Dadang oldinga qaytib kelmaydi. Misol men shunaqa qilaman. Dadam ishimga aralashmay qo'yganiga ancha bo'lgan. Chunki nimaga? Pehlimdan qo'rqadi. Ey, sen otangga gap qaytarib oqpadar bo'lsang, men ham shunaqa bo'lishim kerakmi? Sen otamni yoshligimizda bizni qanday erkalatib katta qilganlarini bilmaysan-da, o'shaning uchun og'zingga kelgan gapni gapiryapsan. Otamga ham qiyin. Og'ir operatsiyadan keyin shunaqa asabiy bo'lib qolganlar. Men otamni ikki og'iz gapini ko'tara olmasam, nima qilib yuribman erkak bo'lib? Gaplarimni yaxshilab eshit. Otani tanbehidan zerikkan farzand otani o'limini istagan farzand bo'ladi. Nima? Sen otangni o'limini istaysanmi?